Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Trailblazer mashinamizni обзор qilamiz va sotiladigan mashina. Trailblazer mashinamiz 20-yil, 80 ming yurgan, краска lar top toza mashinamiz. Ko'rishingiz mumkin. Чёткий, краска lar top toza, мятина, пятина degan narsalargacha yo'q umuman. Salonlarni ko'radigan bo'lsangiz, salonlari ham boshqa, 4x4 AVD, mana ikki to'r qilsanglar bo'ladi. Ikki to'r xohlasanglar, ikkita, ikki oldi tortadigan yoki oldi orqa qilsanglar bo'ladi. Orqalari yettita o'rindiqli, mana ko'rishingiz mumkin. Mana boshqa, mana размер lari katta, o'lchamlar, mana to'rtta yumshoq balon taqilgan, mana ko'rishingiz mumkin. Rezinlari hali чёткий holatda turibdi. Oltita mashina. Mana. Hop, endi buni narxiga keladigan bo'lsak, Trailblazer mashinamiz 20-yil, 80 ming yurgan, краска lar top toza mashinamizni 25 300 narxlarda, kelishadigan joyi bor, kami bor. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.